Bunu böyle de gönce öyle. Hı hı. 13.200 adı. Без проверки, без автомат. Проверки, автомат. А без лабор? Аман ерсасы бар. Стайл, защитник бар. Була дегені қанақ қиырамыз? Була дегені айтады. 13.200. Болышы еген. 2018 механики, біректі петмі бар. Қанша зор ебіз? 10.000 кәмі бар еген. 18, хоп. 4-ші пакет әне метан газ. Хоға, ұшкен. Ұшкен? Сізілер дәріжеді ұшыпты. Nima sizlarda arzon mu? Yo, oldirga nisbatan. Oldirga nisbatan. Sal ko'tarib. 3400 ga beraman deyapti. Yangi Cobalt do'stlar. 13.5. 13.5. Biz probek mana do'stlar aytilishi 13.5 ming. 13.5 ming degan so'zni ham eshitdik. Bermaganingiz nima bo'ldi? 11 bo'ldi. 11 ga bermadingiz. 100 so'm bo'lsa ketadimi? O'k ketsa kerak. Ketib qolishi mumkin, ha? Siz yozdingizmi? Qarang, hammani halol paket porsiniga qaytaradi. Bu masla avtomat korobka 4-chi pozitsiyasi do'stlar. Без пробег. Софт Савдо интернет магазин дамыз. Семир тұрыш үшін женшин мақсулаты, Самюн Ван вары женшин мақсулатыны қарайып қыласыз ба, бұры ойда 7-10 килограмм кәче, таби қолатты вес олышыңыз мүмкін. Миноксидин мақсулаты аппаратлар білан бір келейді қарайып қызаңыз, 2 ойда соқолыңыз 0-дан 50-60% кәче чықары береді. Меда қортыдан 100% халос боламан деген сол үшін, мысыр бешілер чықарылған бендакс мақсулатлары қасаттаны дауыла ва женси зайфлидан олсат болыш үшін, Asalnit pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillan ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Cobalt ishqibozlari uchun do'stlar, navbatdagi videorolikimiz boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Jahongir. Bugun 25-avgust, hafta kuniga yakshanba. Bugungi narx-navolarni birgalikda ko'rib ketamiz. Iloji boricha mana dehqonlar qatoriga kirdik. Ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Bir boshini so'raymiz. Xohlasa nomerini beramiz, bo'lmasa narxigilarni aytib ketamiz. Like, kommentariy, kanalga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz, do'stlar. Aka, yana bir bor assalomu alaykum. So'rasak, nechinchi yil aka? 18. 18. Mashinani ko'rsatamiz. Kraska aka? Kraska, petno bor bir ikkita joyda. Bu avtomat mexanika mi? Mexanik. 2018 mexanika, bir ikkita petno bor. Qancha so'rayapsiz? 10.000 kami bor ekan. 18, xo'p. 4-chi paket ya'ni metan gaz, beza bezagina. Beza bezagina. ABS tormoz yo'q. DTP bo'lmagan hech qayer. 10.000 dedingiz-a? Bozor nima dedi aka? Hech pulga bermayapsiz. Sir bo'lmasa. 9.000 ga? 9.100 ga. 9.5 mi aka? Ko'nglingiz oxir. Shahar do'zinikimi yo viloyatnikimi? Shahar. Yangi bozor bu yerda. Yangi bozor. Sizga egami yo tirikchilik? Yo, o'zimki. Egalaridan. Xo'p, 9.500 yana ham ustiga kelib o'zingizlar gaplashib olishingiz bo'laveradi. Telefon raqamingiz aka? 94617 1817. Mana shu nomerlarga aloqa etib ko'rasizlar do'stlar. 97 94lik 94lik 617 1817 617 1817. Mayli aka, bozoringiz bersin. Yangi biz probeglar ko'rdingizmi aka? Narx qancha deyapti? 13200. 13200 aytilishi. Oqmi? Mana shuni. Egasi kim bo'lsa mana. Ha, voy aka. Keling, qani shu so'raylik. Aka, assalomu alaykum. Qancha deyapsiz aka buni? Buni bo'ladigan joyi 13.200 aka. Без проверки, автомат. Автомат. А без лабор? Аман ерсасы бор. Стайл, защитник бор. Бо'ладигани qanaqa qilib beramiz? Bo'ladigani aytyapti. 13.200. Bo'lishi. Balan qilamiz. O'zi aytilishi qanaqa bo'ladi? Aytilishi.
Şimdi mi bölüşünü et yapalım? Buradan bölüşü. Bölüşü 500 de yaptı. Biz 200 gibi yaptı. Şimdi para var ki ilacı yok mu ki? Ya. Para var ki yok anda. Yok ama. O, aylanıp görüyoruz. Numerle takıp koyulgen eken. Biz para bek. Kursatın salonlarını açıp. Avtomat karokke. Numerlerini ayıtı uğrama. Kimliyadır kızı bulsa. Masla bana. Hop, telefon rakamları 99'lik 734 71 71. Gittik. Mayli bozor yüz versen. Hop. Jahon görürüz. Ne ma? 13 bin. Yo 13 bin 700 yo 13 bin 800. Ma boz hareket olmaz. Kimler ekan bu aka? Siz kim? 13 yarım. 13 yarım. 5 probek mana do'stlar aytilishi 13.5 ming. 13.5 ming degan so'zni ham eshitdik. Ketdik. Keling, Ilhom aka. Operatorimiz qolib ketyapti. Qolib ketmanglar, Ilhom aka. Ko'raylik mana bu yerda. Arzonlaridan chiqarish harakat qilaylik. 14. Kimdi? Egasi assalomu alaykum. Narxi yozilmagan ekan, qancha deysiz? 8.5 so'rayapman. Mexanika bu? Avtomat 4.5%. 4.5% ekan. 2014 avtomat 135 ming yurgan. 135 ming. Gaz, metan, benzin. Kraskachi? Kraska bor. Kapotda kirilodi. Kapot kirilodi, mana mashina oldilar bilan ko'rsatish harakat qiling. Hech birga bermayapti shunda. Özü yarım saat oldu kegenim. Kaç saat oldu mu abi? Bu oldu da ya, kem soruyorsun. 8 yarım ay tılışı, otu biraz. Otu biraz ama, alışanız. O, kilisler dostlar, 90'lik 353 00 26 ya akır. Şu rakamdaki alakaya çıkışıyla mümkün. Şimdi bir yok, bozorma, 7 yarım biraz mıydı, yotmadı? Ha. 7 yarım biraz mısınız? 7 yarım biraz. 8 geç. 8 mi kongliyiz? 8 abi. 8. Xo'p, 8 deb turibdi oxiri, yana ham o'zingizlar tepasiga kelib gaplashib olaverasiz. Mayli, bozoringiz bersin. Xo'p. Xo'p, rahmat. Mana mana shampanski set 2014 ga 15 ekan. Bu siz qancha deyapsiz aka narxini? 7 ming so'rayapmiz. Assalomu alaykum. Mexanika 2014 da endi baribir 15 14 ga 15 ikki xil yozilgan ekan. Ikkinchi pozitsiya mexanika 157 ming yurgan. Gazlar bor ekan 4-chi pakelani, shampanski svet. 7.5 ming aytilishi. Ishni qilishga tayyor bo'lib, bagajlar ham qo'yilgan ekan tepasi. Salonni ochib ko'rsatsangiz bo'laveradi. Chexol polik, zavodskiy magnitofon. Savdo bo'lmadimi aka? Hozircha savdo bo'lgan yo'q. Qiziquvchilarga telefon raqamini aytib ketaman. 93 335 26 26. Hammani ko'raylik. Assalomu alaykum. Mana ko'ray. Ha? Qancha ketdi aka? Nimani yozdi? Ha, mayli, xo'p. Assalomu alaykum. Savol. Bu biz probekmi? Yo'q, probek. Nechinchi yil aka? 2021. Aha. 56 ming yurgan. Xo'p. Narxi? Narxi 11.5. 11.5 ming. Kelishtirib beramiz. 21 avtomat karobka. Mana salonni ko'rsatib yuboring. 56 ming probegda kraska yo'q-a? Yo'q, bor. Qanaqa? Oldi 10 qanotda bor, kabodida pitnosi bor. U kirlar almashganmi? Yo'q, zavodskiy. Kraska sepilgan faqat. Ha, kraska sepilgan. Kapotda pitno, narga o'ng taraf kirlarda kraska sepilgan joyi bor. Gazi yo'q-a? Yo'q, benzinda yurgan. Nechta pulga beramiz aka shunga? Bermaganingiz nima bo'ldi? 11 bo'ldi. 11 ga bermadingiz. 100 so'm qo'ysa ketami? Ketsa kerak. Ketib qolishi mumkin-a? Xo'p, 11100. 2021 avtomat 56 ming yurgan. Telefon raqamlari 90lik 925 47 46. Mayli aka, savdosini bersin. Tez ko'rsatib ketaveramiz. Bu yerda savdo bo'lyapti ekan, aralashmaymiz.
Qanchaga bermadingiz aka, xo'sh? 200 yillik kelmam, 400 so'm bor ekan, hozir beraman. 12000, 13000, 13000, 400. 400 oxiri. Bo'lishi. Maska, kreditga yo'q. Kreditga yo'q. Bu masla avtomat garovka 4% zasi do'stlar. Bez probek. 13400. Hozir 350 bermadi. Bu yog'i bozor do'stlar. Nomerlar yozilmagan ekan. Ketib qolar nomerlarni olib o'tamiz. Bu tomondan o'taylik. Kimdan ekan bu aka? Menaman bu. Siz kim? Assalomu alaykum. Xormang aka, ishonasiz. Yili 2014. 14 mi? Mexanika? Mexanika 2%. 2% esa mexanika. Nech pul so'rayapsiz aka? 9300. Gaz qo'yilmaganmi? Yo'q. Qancha yurdi? 79000. 79000. Bozor nima deyapti? Savdo bo'ldi. Bozor ko'rib ketyapti. Salonlarni ko'rsatib yuborsangiz bo'lavera. Nech pulga bermayapsiz? Ayting. 9 atrofda. 9 atrofda. Berasizmi? 9 naqdiga. Chiqib 9 nari beri, yo'q, bu yoq bitib qoladi bu shunaqa. Telefon raqamlarini tushirib ketaylik. Nomerlar necha ekan? 90 91 204 07 30 2014 9 nari beri ketdi. Bu ham sizniki mi? Yo, ba. Bu qanaqaga? 14. Bu 14 avtomat. Bu necha pul? 9dan shunday. Bu 9 dan kami bor. Kraskachi? Kraska 5000 bor mashab qolgan. Krilo ishi. Ha, ichiga o'tmagan, betida bir qat ketgan. Ichiga o'tmagan, ha? Yo'q. Xo'p, probek qanaqa bo'ldi? 259000. 259000 gazlar bor ekan, metan. Pakelina gazlar. Metanmi? Ha, metan 4-chi pakelina. Ichiga o'tmagan kraska, krilo ishi. Bu ishi ichi. Bunda ham, buchki. Kalinkada. Kalinkada. Tushunarli. Bu qancha aka oxir? 9dan chi beramiz. 9dan kami bor. Bor. Boyagi nomerlarga aloqaga chiqursin bo'lmasam. Chiqursin. Ikkalasiga bitta nomer qo'yamiz do'stlar. Mayli aka, bozoringiz bersin. Ey, jaska. Ketdik. Jaska. Ilhom aka, narx-navo haqida fikringiz? Oshgan. Oshgan? Sizlar darajada oshibdi. Nima sizlarda arzonmi? Yo'q, oldinga nisbatan. Oldinga nisbatan sal ko'tarildi. 13400 ga beraman deyapti. Yangi Cobalt do'stlar. 13400 bozorda ko'rdilaringiz mana. Like bosamiz, obuna bo'lamiz. Yangi Cobaltlar narxlari oshib ketdi-ku. Akalar, bu 17 ekan. Uzmaydi. Mana. 17 ekan. Qani, assalomu alaykum. Bizni ham oling, chim ayni. Tashmasiz, charchasiz. Biz ham ichi YouTube'ga chiqaylikchi bo'lmasa. Ha, xudo xolasa. Avtomat 17 kraska. Biz ham xaridor ko'rib turdik. Ha, egasi kim buni? Egasi kalitga ketdi. Nechi pul deyapti? 9 yarim deydi. Kraska bormi? Kraska bor ekan, orqa eshikda, orqa qanotda bor ekan. 9 yarim. Motorlar eshitib ko'rgancha qanaqa ekan. Zavod qilib ko'rasiz-da kalit kelsa bo'lmasa. Xo'p. Probek 142000. Nech pul so'ramoqchisiz aka? 9 ga bersa olarasiz. Gazlari hamma yo'q, tayyor mashincha ekan. Bo'lmasam egalari borlarini ko'raveraylik. Aka xaridor bo'lib turibdi. 9 yarim aytilishi 9 ga bo'lsa olaman deb turib turganmiz ham. 2022 41000 yurgan. Mashinani ko'rsatamiz. Benzinda abezlar bor. Avtomat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, charchasiz. Qancha deyapsiz aka? 11800 so'rab. 11800.
Kraska yo'qmi aka? Kapotning uchida petno kichkina. Kapotning uchida kichkina petnocha bor ekan. 40 ming yurgan, 10 ga 4 ta yaxshi baloni bor, korobka moylariga chalishtirib qo'yilgan mashina. Haydashga tayyor. 3 yil ya sizga? 3 yil. Tayyor mashinacha ish qilib. Ha, tushdi. Bitta gaz qo'yilish kerak ekanda. Gaz qo'yilmagan mashinaga. Nech pulga bermayapsiz aka? 11400 qilishyapti. Bermayapsiz. 11.5 mi oxiri? Mo'ljal shunaqa. Mo'ljal, xudo xolasa. Hop, telefon raqamlarini aytib ketamiz. Mayli. 97lik 103 33 33 34. Mayli aka, bozoringiz bersin. Narx-navo shunaqa. 22 avtomat. Soat sari ko'tarilyapti deydi-ku. Yana qaysilar bor ekan bu atrofda? Darkmanmi? Darkman ko'rsatamiz, egasi chiqmayapti-da mashina. Mana yana Darkman. Avtomat 6000 probek 24 ekan yili. 5000 yozilgan. Gazlar qo'yilgan 4-chi pakelyoni. Propanmi deyman a? Satma. Ammo egasi yo'q ekan, aka. Egasiga. Mana 13200 so'rayapmiz. Yo'q-e? 13200 ekan do'stlar narxi. Darkman Blue. Qiziquvchilarga. 24 da. Gaz, propan. Hozir nomeri agar qiziquvchilar ko'rsib keting. Ketdi. Yana qaysi mashinalar bor ekan bu atrofda? Xo'p, atrofda ko'rib turibsizlar do'stlar, mashinalar ko'p. Qaysidir mashinaning egasi bor, qaysidir mashinaning tepasi egasi yo'q. Bir amallab egalaridan topib ko'rsatishga harakat qilyapman. Degan Ilhom aka real narxlar bo'lyapti-da. Hozir savdoni ko'rdilaringizki, 350 ga ham berman. Yangi Cobalt. Ammo lekin boplabdi polirovka. Mana 5 probek. Firma aliga atgan. Mashinani ko'rsatib turing. Kimniki ekan bu? Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz aka? 13300. 23mi shunda bu? 23 24. 23 24. 13300 kami bor. Shunaqa gap, avtomat korobka. Ketdik. Bu ko'pchilik Ilhom aka videomizni ko'rishdan maqsad videodan mashina olmaydi bari ko'pchilik. Narx-navoni lekin o'zidagi bor mashinalar bilan solishtirib ko'rish niyatida ko'radi. Siz o'zingiz ham misol uchun shunday maqsadni ko'rasiz ko'proq, to'g'rimi Ilhom aka? Bar oladigan odam bozorga kelib chiqib ko'radi. Qo'ldan kelgancha bugungi narx-navolar bilan tanishtirib o'tdik. Video homiysi Alp Motors. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Like, bosib qo'yinglar.